televizorlarda ko'rsatishimiz kerak bularniyam hayotini. Yana bir marta aytaman, moddiy emas, ma'naviy juda katta bularga kuch, tarbiya kerak. Yetim bolalar va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarga ularni texnikum, kollej, akademik litsey yoki oliy ta'lim muassasalarida o'qiyotgan davrida har o'quv yilida bir marotaba o'quv, ilmiy va badiiy adabiyotlar xarid qilish xarajatlari uchun davlat byudjeti mablag'lari hisobidan bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobari miqdorida subsidiya ajratiladi. Shu haqda prezident maxsus qaror qabul qildi.